Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala khayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, her daim, her yılı Rabiul Avval ayının kirib kelishi ko'pchilik mo'min musulmonlarga katta quvonch bag'ishlaydi. Chunki bu muborak oyda barchamizning bu dunyodagi hidoyatchimiz, oxiratdagi shafoatchimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan oydir. Shu e'tibordan ham Rabiul Avval oyining ikkinchi nomi, balki ko'pchilik mo'min musulmon xalqlar e'tiborida birinchi o'ringa o'tib qolgan nom Mavlud oyi nomi bilan ataladi. Darhaqiqat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning mavludlari, tug'ilishlari butun dunyo uchun nurning tug'ilishi, barakaning tug'ilishi, ikki dunyo saodatining tug'ilishi va johiliyat zulmatlarida hidoyat mayog'ini tug'ilishi bo'lib tarixga kirgan. Ana shu e'tibordan har bir mo'min musulmon bu oyga alohida hurmat bilan, ehtirom bilan, taqdir bilan qaraydi. Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam payg'ambarlarning xotimi, tugatguvchisi, uzugi bo'lishlari e'tiboridan Qur'oni Karimni oxirgi, so'nggi va qiyomatgacha boqiy qoluvchi ilohiy kitobni xalqlarga, dunyoga yetkazganlari uchun, u kishining shariatlari qiyomat qoyim bo'lguncha boqiy qoladigan bo'lgani uchun u zotni hayotlarini o'rganish, sifatlari, siyratlarini o'rganish har bir mo'min musulmon uchun o'ta muhim ahamiyat kasb qiladi. Chunki Qur'oni Karimni to'g'ri tushunish, hayotga tatbiq qilish uchun ham Rasul akram alayhisolatu vassalomning hayotlarini, sunnatlarini, sifatlarini, siyratlarini o'rganish kerak bo'ladi. U kishi o'zlariga Qur'oni Karimni xulq qilib olgan zot bo'lganlaridan bu narsani ahamiyati yana ham ortadi. Qur'oni Karimni o'zida Rasuli akram alayhisolatu vassalomga ergashish har bir mo'min musulmonning burchi ekanligini Alloh taoloning o'zi ta'kidlab aytib qo'ygan. Ergashish uchun esa u zotni muborak hayotlarini o'rganish kerak bo'ladi. Mana shu e'tibordan mo'min musulmonlar dastlabki paytlardan boshlab bu buyuk hayotga, bu ulug' sayratga, Rasulullohning hayotlariga, siyratlariga alohida e'tibor bilan qarab, uni o'rganishgan. Sahoba-i kiromlar radhiyallohu anhum Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning og'izlaridan chiqayotgan har bir gapni o'ta intiqlik bilan, buyuk ahamiyat bilan qabul qilib olishar, yodlab o'zlariga singdirishar va hayotga tatbiq qilishar edilar. U kishini har bir so'zlari, har bir xatti harakatlari, har bir tushuntirishlari, savollarga bergan javoblari buyuk ahamiyat, ehtimom bilan o'rganilar edi. O'sha vaqtda musulmonlarni o'z nabiylari atrofida girdi kapalak bo'lib yurganlari, u kishiga berayotgan ahamiyatini ko'rgan dushmanlar ham qoyil qolishgan. Hech bir tarixda bunchalik holatni ko'rmagan edik degan gaplarni o'zlari e'tirof qilib aytishgan. Hatto shu darajaga yetganki, Rasul akram alayhisolatu vassalom tupuradigan bo'lsalar, tuftkilari yerga tushmas edi. Ya'ni iki sahobalarning ahamiyati shuncha, kimdir qo'lini tutib o'ziga tutib qolar edi, badaniga surkar edi. Turmush tashvishlari bilan
Rasuli akram alayhissalotu vassalomning huzurlarida bo'lish imkoni yo'q bo'lib qolgan kishilar tanishlariga, qo'shnilariga alohida e'tibor bilan o'rganib turishni, Rasululloh nima qilganlari, nima deganlarini yodlab turishni, ular ishdan bo'shab kelganda aytib berish shartini qilib o'zini ishiga ketishar edi. Ana o'sha holatda sahobalar Rasuli akram alayhissalotu vassalomning butun hayotlarini eng nozik joylarigacha, eng maxfiy joylarigacha, boshqalarga ko'zi ko'rinmaydigan joylarigacha yaxshilab o'rganishdi. Keyin bu ma'lumotlarni omonat bilan o'zlaridan keyingi avlod tobiinlarga o'rgatishdi. Tobiinlar esa o'zlaridan keyingi avlod taba tobiinlarga. Shu bilan birga ana shu to'plangan ma'lumotlar siyrat deb atalmish kitoblarda, hadis kitoblarida jamlanib, hujjat sifatida aniqlanib, martabalari belgilanib, insoniyat tarixida misli ko'rilmagan bir manbaga aylandi. Keyingi avlod mo'min musulmonlari Qur'oni Karimni o'rganish, Rasululloh alayhisolatu vassalomning sunnatlari, siyratlarini o'rganish orqali dinlarini, shariatlarini o'rganadigan bo'lishdi. Ana Rasul akram alayhisolatu vassalomning hayotlariga oid siyrat kitoblari o'sha vaqtda hozirgi kunda chop qilinsa 4 jild, undan ozroq, ko'proq jildda chop qilinadigan darajada katta, keng ma'lumotlarni o'ziga oladigan bo'ldi. Zamon o'tishi bilan odamlarda arab tilini bilish saviyasi pasayishi oqibatida, dunyoni boshqa ishlariga mashg'ul bo'lib diniy ta'lim olishda qoloqlar vujudga kelishi oqibatida odamlar ana shu Rasuli akram alayhissalotu vassalomning siyratlari, sifatlari, sunnatlari haqidagi ma'lumotlardan ojiz qoladigan, o'ziga keragicha narsani bila olmay qoladigan holatlarga tushganini ko'rgan musulmon ulamolarning ba'zi vakillari odamlarga bu muborak siyratni ommaga o'rgatish yo'lini axtarishib, oxiri shu Mavlid oyida, Rabiul avval oyida Mavlid deb atalmish bir marosimlar qilib, ana shu marosimlarda mazkur har bir mo'min musulmon uchun Rasuli akram alayhissalotu vassalomning hayotlarida bo'lgan muhim hodisalar, ma'lumotlarni qisqacha xalq tushunadigan oson yo'l bilan ifoda etib, ularga tushuntirish chora-tadbirlarini ko'rdilar. Ana shu borada yuqorida aytilgan uzun, katta siyrat kitoblaridan qisqartirib olingan ya'ni diniy asarlarni Mavlid deb atashdi. Ya'ni qisqa Rasuli akram alayhissalotu vassalomning shaxslari, nasablari, payg'ambar bo'lishlari, sifatlarini juda qisqa iboralar bilan ifoda qiladigan tushunarli asarlar. Bularni Mavlid asarlari deb ataladi. Ana odamlarga mana shu asarlarni o'rgatish, tushuntirish choralarini odamlarning e'tiborini orttirish maqsadida Mavlid oyiga to'g'rilashib, Mavlid oyida Mavlid marosimi qilib, Mavlid nomli asarlarni o'qib, ma'nosini xalqqa tushuntirish ishlari yo'lga qo'yilgan. Bu 7-hijriy asrda Abu Shama degan ulamolarning kattasi tomonidan o'sha vaqtni rahbarlaridan bo'lgan hokimlaridan Amir Tolg'urbek degan odamga uqtirilib, ana o'shalar bu ishni boshlashgan. Keyin bu ishni boshqa xalqlar, millatlar, elatlar ham yaxshi topib, birin-ketin yo'lga qo'yilgan. Maqsad ummat o'zini payg'ambarini, sifatlarini, sunnatlarini, siyratlarini yaxshiroq bilsin, tushunsin. Shuning uchun mana har yili hozirda Mavlid oyi kelganda, Rabiul avval oyi kelganda barcha vositalar bilan musulmon xalqlar o'sib kelayotgan yosh avlodga o'zlari bilganlarini takrorlash maqsadida shunga o'xshash majlislar, shunga o'xshash ilmiy yig'inlar o'tkazib, Rasuli akram alayhissalotu vassalom bilan ummatni yaxshiroq tanishtirish harakatida bo'ladilar. Hozir bu narsalarning ahamiyati nihoyatda ortdi. Ko'plab musulmon
davlatlarda Mavlid kuni, dam olish kuni, bayram kuni deb e'lon qilindi. O'sha yerda katta xalqaro miqyosdagi Mavlid marosimlari ham o'tkazib, Rasul akram alayhisolatu vassalomni musulmonlarga qaytadan yaxshiroq tanitish va musulmon emaslarga ham tanitish chora-tadbirlari ko'rilmoqda. Ana shu ma'nodagi harakatlarga qo'shilgan holda biz ham har yili Islom.uz portalida Mavlidi sharifga atalgan ma'lumotlarni berib, kishilarimizda bu borada ilm hosil qilish uchun qo'ldan kelgan harakatlarni qilib kelyapmiz. Ana shu ma'noda bu yilgi hijriy sanani Rabiul avval oyida ham avvalgi deganlarga kabi, balki undan ham kengroq va chuqurroq tarzda shu saytda ishtirok etuvchi azizlarimizga qo'ldan kelgan ma'lumotlarni taqdim qilish niyatimiz bor. Buning uchun alohida reja ishlab chiqilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning na'atlari haqidagi asarlarni alohida taqdim qilish, siyratga xos asarlarni taqdim qilish, o'ziga xos musobaqa e'lon qilish va shunga o'xshagan saytimizni o'zida e'lon qiladigan rejalar ro'yxatida ko'rsatilgan narsalarni amalga oshirish niyatimiz bor. Shu bilan birga bu tinglovchilarimiz, saytimiz a'zolari, ishtirokchilari, mehmonlarini barchalaridan o'zlarida bu ko'rsatilgan narsalarga oid ma'lumotlar, hujjatlar bo'lsa, uni ham taqdim qilsalar, ko'pchilik bo'lib baham ko'rar edik degan niyatlarimiz bor. Hammamiz yakdillik bilan, ixlos bilan katta ahamiyat bergan holda bu oyni Rasul akram alayhisolatu vassalomning haqidagi ma'lumotlarni yaxshiroq o'rganish oyi, u kishiga muhabbatimizni ziyoda qilish oyi, u kishiga ergashishimizni ziyoda qilish oyi, u kishining sodiq ummatlaridan ekanligimizni isbotlashni oyi deb bilishimiz va bunga yaxshi bir harakat qilishimiz lozim. Barchalaringizni bu muborak oy bilan tabrik qilaman va hammamizni Alloh subhanahu va taolo bu oydan unumli foydalanishimiz, Rasulimiz, Habibimiz, hidoyatchimiz, shafaatchimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga yaqinroq bo'lish, u kishiga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilish, u kishiga bo'lgan ergashishimizni ziyoda qilish oyi qilishini Alloh subhanahu va taolodan so'rab qolamiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamiz uchun go'zal bir oy bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.